Agarda sen 70 yil yashasang, 3dan birini uxlash bilan o'tkazasan, 6 yilni ovqatlanish uchun ishlatasan, 4 yil umring yo'lda o'tadi, 12 yilni ishlash va o'qishga bag'ishlaysan, 15 yilni televizor, kino ko'rish va internetdagi bekorchi narsalarga sarflaysan. Senda 10 yil qoldi. Va sen o'rta yoshda bo'lsang, 5 yil degani. Savol. Sen haqiqatdan ham shu qolgan vaqtni o'zing uchun zarur deb bilgan narsalarga sarflayapsanmi?